Ассаламу алейкум, Кыргыз базар каналынын көрүүчүлөрү! Бүгүн 9-апрель, күнгө болсо төртүнчү күн. Биз Жалал Абад облусу, Манас шаарындагы машина базардабыз. Портер, Лаболорду аралаштырып тартайлы деген оюбуз бар. Бүгүн Лабо, Портер, карасаңыздар, жаңылары аябай эле көп экен. Бул дубль кабина деп коебу, эмне деп коет, билгендер комментарийге жазып коесуздар. Бисмилля деп ушу менен баштайлы анда. 2019 экен, 2.5, договорная дейт. Телефон номерлерди көрүп атасыздар, байланыш телефон номерлерин. Акчасыны 12 000 АКШ доллары деди. Аркалары жакшы экен, ичтерин деле көрсөтөйлү. Автомат коробкада, кожалары деле жакшы экен. Пробеги канча болуп калган экен? 75 пробег, 75 000 экен. Дагы бир Портер эки мунасы, 2019, 2.5. Акчасын көрүп атасыздар, 1 100 000 сом дейт. Жылдарын деле көрдүңүздөр, 2019. Ички абалдары жакшы экен, автомат коробкада. Иштери деле таза, сонун экен. Пробег канча экен, эке, билбедиңизби? Канча? 170 000. Жанагындай эмес, самосвал эмес, ошол жылдырап, таптаза, сонун экен. Дагы бир Портер эки унаасы, 2018, 2.5, 1 100 000. Телефон номерлерди көрүп атасыздар, кимге кызык болсо, чалып байланыша бересиздер. Сырты молочный ак цветте экен. Эшиктери жабык экен. Автомат экен, механика экен, карап коеюн. Механика экен. Ошол сырттары аппапакай эмес, молочный ак экен. Азыр камерадан кандай көрүнүп атат, билбейм. Сырткы абалдары жакшы, машалла. Самосвал эмес. Кимге кызык болсо, телефон номерлерин көрсөтүп, чалып байланыша бересиздер. Машалла, дагы бир Портер эки унаасы, жылы 2021 экен. О, номерлерди көрүп атасыздар. Жадатат. Жадатабы? Жок, кереги жок. Кереги жок экен. Жок, жаңы экен, 2021. Мунун да акчасы жазылбаптыр, бирок 2022 дейт. Карасаңыздар, машалла, жаңылары көп экен. Наркыны бербей эле кой деди. Буну монтаж кылбайбыз, кандай болсо ошондой киргизип салабыз бул видеону. 2021, кимге кызык болсо, телефон номерлери. Ички абалдары автомат коробкада. Ички абалдары ачык экен, жабык экен. Ушундай болгон. Бортору ушундай экен. Буларга деле разрешение сурайбы, сурабайбы? Мен анча түшүнө бербейт экен булардычы. Өзү негизи машина канча түшүнүк жок бизде. Портер бир болуп калды бул, 2000-жылкы, 2.5, 630 000, механикада. Телефон номерлери. Кимге кызык болсо, чалып байланыша бересиздер. Ичи ачык экен. Ушундай болгон, тряпочный чехолдорду салып коюптур. Борту бар экен. Кимге кызык болсо, чалып сурап көрөсүздөр. Бортуга разрешение барбы, жокпу? Самосвал эмеспи, самосвалбы? Кандай билсе болот аларды деле. Силерге толугураак маалымат берген аракет кылып атам. Телефон номерлери көрсөттүк. Кимге кызык болсо, чалып байланыша бересиздер. Ушундай болгон жакшынакай номерлерде, 505 СОС дейт. Лабо унаасы, 2013. Акчасы 450 000 сом дейт. Телефон номерлерди көрсөтөбүз. Кимге кызык болсо, чалып байланыша бересиздер. Ички абалдары сонун экен, механикада. Арттары деле сонун. Сонун. Көк цветтерде номерлер деле бар экен. Сырткы абалдарын көрүп атасыздар. Ички абал деле сонун экен. Кимге кызык болсо, телефон номерлерин көрсөттүк, чалып байланыша бересиздер. Ушундай болгон апапакай Лабо. 2008, көрүп атасыздар, газ дейт, 400 000 сом. Байланыш телефон номерлерин деле көрдүңүздөр. Ички абалдары деле жакшынакай. Көрсөңүздөр. Сырткы абалдары жакшы. Жакшы. Кичине буларга косметика, сырт, арка жактары да кылышын деле кереги жок болсо керек. Машина каякта болот, ака? Ушул жерде эле болот, кеми болот. Кимге кызык болсо, телефон номерлерди көрсөттүк, чалып байланыша бересиздер. Дагы бир Ладо. Булардын бир экилери кандай айырмаланат, мен жакшы билбейт экенмин. Билгендер комментарийге жазып койсоңуздар, үйрөнүп алабыз. Ака, акчасы канча экен? 300. Жылы? Акчасы 300 000 сом дейт. Азыр телефон номери жазылып алыптыр. 2002. Телефон номерлери кандай? Балаңыздыкын айтып кое бериң да. 0502 322 77 12. 77 12. Телефон номери угулду окшойт, же жакшы угулбайт ал. Азыр видеону өчүрүп, кайра укканы деле болбойт да. Ушинтип көп эле номерлери жазылган эмес, ошого тартпайбыз. Мына машинаны азыр бир акабыз айтты, 2006-жылкы, 2006 дейт. Мотор бар, жоктору жасалган дейт, кеми бар дейт. Кызыккандар байланышсын деп акабыз азыр айтты. Аркасы ушундай экен, иштери. Эгер ушул жерде жүрөт эле, азырчы ушул жерде жүрөт эле азыр. Деди пулу. 420 000 деди. Одна склад деп коюп эле, эмне деп коет эле, туугандар? Туурасы, мен Портер, Ладолордон анча түшүнө бербеймин. Эми билгендер, силерден үйрөнөбүз. Мындай болот, андай болот деп айтып койсоңуздар, кийинки обзорубузда, кудай буюрса, үйрөнүп алабыз. Мынакей Ладо 2018, о, жылы 2018 экен, газ. Телефон номерлерди көрүп атасыздар. Ичтери сонун жыттан аткан машина, сонун кылып жасап коюптур. Никелдерди жармаштырып, көрүп атасыздар. Сырткы абалдары жакшы. Акчасын канча дедиңиз? 550, жакыны дейт. Сүйлөшөбүз дейт дагы дейт. Кеми болот дейт. 2018 жылы. Ошого акчасы бир аз жогорураак экен. Мерседес сапог дейт. Жылы 1985 экен. Объемдорду, жылдарını көрүп атасыздар. Варианттар бар дейт. Акчасын көрдүңүздөр. Кимге кызык болсо, чалып байланыша бересиздер. Жакшы экен. Мына жактары. Сиздики? Мен жакшы түшүнө бербейт экенмин буларданчы. Чоң экен дейт. Аркаңкы дөңгөлөктөрү чоң экен дейт. Алдыңгыга караганда дейт. Мынакей. Портер 1, 2001, 25, 650 миң сом. Телефон номерлерди көрүп атасыздар. Боттор эмне деп коет мынасынчы? Сурап, азыр үйрөнүп алышым керек экен. Комментарийде сөгүп жазчу элеңер анан. Билбегенден кийин тартып эмне кыласың деп. Баардыгыбыз билип бере эмеспиз го, э? Кийинки базарга даярданып чыгам. Телефон номерлерди көрсөттүк. Акчасы жазылган экен. Кимге кызык болсо, чалып байланыша бересиздер. Портер 2, 2009, 25. Акчасы 810 миң сом дейт. Мотор 126 деп коюптур. Мен анысын түшүнбөдүм. Түшүнгөндөр болуш керек. Ошол жерде бир аз жумуштары барбы дейин десем, негизи ушундай экен, мындай. Болуп кетип кеткен экен. Сырткы абалдары. Кимге кызык болсо, телефон номерлерин көрсөттүк. Чалып байланыша бересиздер. Дагы Портер 2 унаасы дагы бир. 2009, 25. Акчасы 850 миң сом. Телефон номерлерди көрүп атасыздар. Мынаны уже сурап үйрөнүп алдым мунучу. Муну нарашка деп коет экен. Нарашкаларга разрешение бар дейт. Акчасы кеми болот. Кызыккандар чалып байланыша берсин дейт. Ушундай. Портер 2, 2004, коробка механика, автомат. Акчасын төлөдүңүздөр. Механика деген. Двух склад деп коелу. Мындай болгон. Алдарда. Сырткы абалдары. Иншалла, кимге кызык болсо, мына дагы бир жолу көрсөтүп коелу, чалып байланыша бересиздер. Иншалла, жакшынакай Портер экен, э? Жылы 2009, 2019 деген, 2.5 механикада. Телефон номерлерди көрдүңүздөр. Туугандар, мисалы катары айта кетейин. 100 Портер болсо, 80инин номери, акчасы, номери жазылган, акчасы жазылган эмес да. Ошого аларды тартпадык. Мынакей, ушу менен аяктап атабыз. Үй бүлөңүздөргө тынчтык, амандык каалайм. Эми кемчилик албетте болду, өзүмө деле байкалып атты. Кудай буюрса, эмики базарга жакшы даярданып, жакшы обзор кылганы аракет кылабыз. Ассаламу алейкум.